Yoshligimda qo'shnimizni xuddi shunaqa yog'och surtoki bo'lardi. Ushbu uyimiz qanaqadir nostalgiya, yoshligini eslatib yubordi. Hamzaga kelganmiz, ya'ni Sardobaga yaqin hududda Absardoni baliq do'konini o'tganingizdek, o'ng qo'ldagi ko'chadan yo'l yuziga taxminan 400 metr yaqinlikdagi mana shu 4 sotqa yaqin maydonimiz tushib olgan xonadonimiz sotilar ekan. Bu tomonimiz umumiy sanozil bitta xona, hayvon boqish uchun sharoit qilingan, ikkinchi qavatga yem qo'yish uchun shunaqa sharoit. Buzib tashlasa bo'ladi qisqasi. Bu tomonimizda yashash xonalari mavjud. Asosan mana bu chekka qismimiz oshxona, bitta o'tiradigan xonamiz va mehmonxona, spalniyamiz, to'rt xona uyimiz bor. Bu tomonda ham o'sha eski stilda darvozaxonaning tepasiga boloxona tarzida balkonli qilib uy qilib qo'yilgan bitta. Shuni ham ko'rishingiz mumkin. Uyimiz umumiy olganda yaxshi joyda joylashgan lokatsiyada. O'shaning uchun quruq yer hisobida qilib berib yuborishar ekan egalari. Kommunal tarmoqlardan suv, svet hamda eng muhimi gaz mavjud. Sardobadagi okala bemalol sklad tarzida ham foydalansangiz bo'ladi. Ko'chalarga avtomashina bemalol sig'adi. Narxi esa 47 ming dollar, ya'ni kelishiladi. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman, bog'lanib, mana shu hovlni olishingiz mumkin. Videoni Sardoba va Hamzada yashaydigan tanishlaringizga jo'natib qo'ying.